Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Bugun sizlar bilan hayotingizni sezilarli darajada yaxshilashi mumkin bo'lgan juda muhim mavzuni muhokama qilamiz. Agar siz 65 yoshdan oshgan bo'lsangiz yoki ota-onangiz, buyingiz, bobongiz shu yoshda bo'lsa, iltimos diqqat bilan tinglang. Hozir siz eshitadigan ma'lumotlar hayotingizda katta o'zgarishlarga sabab bo'lishi mumkin. Gap shundaki, aksariyat odamlar bilmagan, lekin ularga qonuniy ravishda tegishli bo'lgan qo'shimcha to'lovlar bor. Ayniqsa hududlar kesimida bunday imkoniyatlar mavjudligi ko'pchilik uchun shok bo'lishi mumkin. Bu shunchaki bir mish-mish emas. Bu haqiqat va bugun men sizga qanday qilib bu imkoniyatdan foydalanishni, kimlarga tegishli ekanligini va qayerga murojaat qilishni batafsil tushuntirib beraman. Shu sababli videoni oxirigacha ko'ring va hoziroq kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Shuningdek, ushbu videoga like bosing, chunki bu ma'lumotlar hammaga yetib borishi juda muhimdir. Muammo mohiyati shundaki, mamlakatimizda nafaqaxo'rlarga, ayniqsa 65 yoshdan oshganlarga yordam berish tizimi murakkab va ko'p qatlamlidir. Katta qismi markaziy hukumat tomonidan belgilangan nafaqa va pensiya to'lovlaridan iborat. Buni hammamiz bilamiz va har oyda olamiz. Ammo bu asosiy to'lovlardan tashqari bizning hududlarda, ya'ni viloyat, tuman va hatto mahalla miqyosida o'ziga xos qo'shimcha ijtimoiy yordam dasturlari mavjud. Bu dasturlar mahalliy byudjet imkoniyatlaridan kelib chiqib, shuningdek mintaqaning demografik xususiyatlari, aholining ijtimoiy-iqtisodiy ahvoli, ehtiyojmandlik darajasi kabi omillar hisobga olingan holda shakllantiriladi. Ilgari bu kabi hududiy qo'shimcha to'lovlar haqida ma'lumot olish juda qiyin edi. Odamlar ko'pincha bu haqda bilishmagan yoki ma'lumotlar ochiq-oshkora e'lon qilinmagan. Shuningdek, murojaat qilish jarayoni ham murakkab bo'lgan. Bir eshikdan ikkinchisiga yugurish, hujjatlar yig'ish bilan bog'liq qiyinchiliklar mavjud edi. Bu esa ko'plab ehtiyojmand keksalarimizning o'zlariga tegishli bo'lgan yordamdan bexabar qolishiga yoki uni ola olmasligiga sabab bo'lardi. Hozirgi kunda vaziyat qisman o'zgargan. Hukumat ijtimoiy himoya tizimini takomillashtirishga jiddiy e'tibor qaratmoqda. Shu jumladan axborot shaffofligini oshirish va murojaat jarayonlarini soddalashtirishga urinishlar bo'lyapti. Biroq bu jarayon hali to'liq mukammal emas. Hududiy hokimliklar, ijtimoiy himoya agentligi viloyat bo'limlari, mahalla va nuroniylarni qo'llab-quvvatlash jamg'armalar tomonidan turli xil qo'shimcha yordam dasturlari ishga tushirilmoqda. Bu dasturlar asosan kam ta'minlangan, yolg'iz yashovchi, surunkali kasalliklarga chalingan yoki uy-joy sharoitlari og'ir bo'lgan 65 yoshdan oshgan shaxslarga qaratilgan. Ba'zi hollarda bu nafaqat pul shaklidagi to'lovlar, balki dori-darmon ta'minoti, oziq-ovqat mahsulotlari, uy-joyni ta'mirlash uchun yordam yoki hatto tibbiy ko'riklar uchun vaucherlar shaklida ham bo'lishi mumkin. Eng muhimi, har bir hududning o'ziga xos mezonlari va miqdorlari mavjud. Shu sababli o'z hududingizdagi aniq imkoniyatlarni bilish juda muhimdir. Sizning hududingizda qanday qo'shimcha to'lovlar borligini aniqlash uchun ushbu videoni oxirigacha ko'rishingiz shart. Asosiy qism 1. Batafsil tahlil xo'sh. Aynan nimani bilishingiz kerak? Birinchidan, bu qo'shimcha to'lovlar deyarli har bir hududda mavjud, ammo ular turli nomlar ostida va turli shartlar asosida berilishi mumkin. Kimlar tashvishlanishi kerak va kimlar bunga e'tibor bermasligi mumkin? Kimlar tashvishlanishi kerak? Agar sizning pensiyangiz minimal darajada bo'lsa yoki minimal darajadan biroz yuqori bo'lsa, ammo sizning ehtiyojlaringizni qoplash yetmasa, albatta bu masalaga jiddiy yondashishingiz kerak. Agar siz 65 yoshdan oshgan bo'lsangiz va yolg'iz yashasangiz, ya'ni yaqin qarindoshlaringiz siz bilan birga yashamasa va sizga moddiy yordam bera olmasa, agar sizda og'ir surunkali kasalliklar bo'lsa va dori-darmon yoki tibbiy xizmatlar uchun muntazam ravishda katta xarajatlar qilsangiz, agar sizning uy-joy sharoitlaringiz yomon bo'lsa, masalan uyingiz ta'mirga muhtoj bo'lsa yoki isitish tizimi bilan bog'liq muammolar bo'lsa, agar sizda biror sababga ko'ra daromadning boshqa manbalari umuman bo'lmasa, kimlar bunga e'tibor bermasligi mumkin? Agar sizning pensiyangiz juda yuqori bo'lsa va sizning ehtiyojlaringizni to'liq qoplay olsa, agar sizning farzandlaringiz yoki boshqa yaqin qarindoshlaringiz siz bilan birga yashasa va sizga doimiy moddiy yordam ko'rsatsa, agar sizda pensiyadan tashqari boshqa barqaror daromad manbalari bo'lsa, masalan ijara daromadi, biznesdan daromad va hokazo. Garchi yuqorida aytilgan guruhlarga kiradigan odamlar ham o'z hududlarida qanday imkoniyatlar borligini tekshirib ko'rishlari ortiqcha bo'lmaydi.
Chunki ba'zi hollarda mezonlar juda keng bo'lishi mumkin. Keling, bir nechta real hayotiy misollarni ko'rib chiqamiz. Ular sizga va vaziyatni yanada aniqroq tushunishga yordam beradi. Misol 1, Farg'ona viloyatidagi o'qituvchi ayol. Farida xola Farg'ona viloyatining Oltiariq tumanida yashaydi. U 68 yoshda umr bo'yi maktabda o'qituvchi bo'lib ishlagan va hozirda pensiyada. Farida xolaning pensiyasi 1.200.000 so'm atrofida. Afsuski, uning turmush o'rtog'i vafot etgan. Farzandlari chet elda ishlaydi va muntazam yordam bera olmaydi. Farida xola qishloqda eskiroq uyda yolg'iz yashaydi. Uning pensiyasi dori-darmonlarga va kommunal to'lovlarga deyarli yetmaydi. Chunki unda qandli diabet kasalligi bor va doimiy ravishda insulin qabul qilishi shart. Farida xola mahalla fuqarolar yig'iniga murojaat qildi va o'zining ahvolini tushuntirdi. Mahalla faollari uning holatini o'rganib chiqishdi va tuman ijtimoiy himoya bo'limiga murojaat qilishni tavsiya qilishdi. Farg'ona viloyatida 65 yoshdan oshgan yolg'iz yashovchi va minimal pensiya oluvchi shaxslarga keksalikda qadr dastur doirasida qo'shimcha yordam ajratiladi. Farida xola barcha kerakli hujjatlarni, pasport, pensiya guvohnomasi, turmush o'rtog'ining vafot etganlik haqidagi guvohnoma, mahalla ma'lumotnomasi yig'ib topshirdi. Natijada unga har oyda pensiyasiga qo'shimcha ravishda 2.000 so'm miqdorida moddiy yordam tayinlandi. Bu yordam Farida xolaga dori-darmon xarajatlarini qoplashga va oziq-ovqat olishga yordam berdi. Qo'shimcha pul Farida xolaning pensiyasini deyarli 20% ga oshirdi. Bu esa uning hayot sifatini sezilarli darajada yaxshiladi. Bu yordam tufayli u avvalgi qiyinchiliklardan qutuldi va o'zini yanada himoyalangan his qildi. Misol 2, Qashqadaryo viloyatidagi sobiq ishchi Abdulla Bobo Qashqadaryo viloyatining Kitob tumanida yashaydi. U 7 yoshda va umr bo'yi paxta tozalash zavodida ishlagan. Uning pensiyasi 1.200.000 so'm. Abdulla Bobo xotini bilan birga yashaydi. Ular 3 nafar farzandi bor. Farzandlarining ikkitasi doimiy ravishda ular bilan birga yashaydi va ularga moddiy yordam ko'rsatadi. Uning o'zi ham, xotini ham salomatligi yaxshi, jiddiy surunkali kasalliklari yo'q. Abdulla Bobo qo'shnisi Farida xolaning misolidan ilhomlanib, o'ziga ham qo'shimcha to'lovlar tegishli bo'lishi mumkin deb o'yladi. U mahalla fuqarolar yig'iniga murojaat qildi. Mahalla faollari uning arizasini ko'rib chiqishdi va oilaning umumiy daromadini hisobga olishdi. Qashqadaryo viloyatidagi nuroniylarni qo'llab-quvvatlash dasturi shartlariga ko'ra qo'shimcha yordam olish uchun oilaning jami daromadi pensiyalarni ham qo'shgan holda belgilangan minimal miqdordan, masalan, oilaning har bir a'zosiga 700.000 so'm oshmasligi kerak. Abdulla boboning oilasi 2 nafar pensioner va 2 nafar ishlovchi farzanddan iborat edi. Farzandlarining daromadi va ularning pensiyalari yig'indisi ushbu mezonlardan ancha oshib ketdi. Shu sababli Abdulla boboga qo'shimcha yordam tayinlash rad etildi. Bu Abdulla boboga salbiy ta'sir ko'rsatdi, chunki u o'ziga tegishli deb o'ylagan narsani ola olmaganidan xafa bo'ldi. Bu misol shuni ko'rsatadiki, oilaning umumiy daromadi va birga yashovchi qarindoshlarning mavjudligi qo'shimcha to'lovlarni olish imkoniyatiga katta ta'sir qiladi. Misol Utu, Toshkent shahridagi pensioner ayol Gulnora opa Toshkent shahrining Yunusobod tumanida yashaydi. U 2 yoshda va injener bo'lib ishlagan. Uning pensiyasi 1.800.000 so'm. U yakka o'zi bitta xonali kvartirada yashaydi. Uning farzandlari bor, lekin ular alohida yashashadi va doimiy ravishda unga yordam bera olmaydi. Gulnora opa og'ir kasal emas, lekin ba'zida kichikroq tibbiy muammolar uchun shifokorga boradi. U o'zining pensiyasiga qanoat qilsa-da, har oyda kommunal xarajatlar va dori-darmonlar uchun qo'shimcha pul kerakligini his qilardi. Toshkent shahrida 65 yoshdan oshgan yolg'iz pensionerlar uchun bir nechta yordam dasturlari mavjud. Ulardan biri ijtimoiy himoya va moddiy qo'llab-quvvatlash dasturi bo'lib, unda daromad chegarasi biroz yuqoriroq o'rnatilgan. Gulnora opa Toshkent shahridagi davlat xizmatlari markaziga murojaat qildi. Uning arizasi ko'rib chiqildi va u daromad mezonlariga to'liq mos kelmadi, chunki uning pensiyasi o'rtacha darajadan yuqoriroq edi. Biroq Toshkent shahrida yolg'iz qariyalar uchun yiliga bir marta beriladigan moddiy ko'mak dasturi ham bor edi. Bu dastur doimiy qo'shimcha to'lov nazarda tutmasdan, balki yiliga bir marta belgilangan miqdorda pul yordami beradi. Gulnora opaga ushbu dastur doirasida 500.000 so'm miqdorida bir martalik moddiy yordam ajratildi. Garchi bu har oylik to'lov bo'lmasa-da, Gulnora opaga maishiy xarajatlari, masalan, muzlatgichni ta'mirlash uchun yordam berdi. Bu misol shuni ko'rsatadiki,
Ba'zi hududlarda doimiy qo'shimcha to'lovlardan tashqari bir martalik yordamlar ham mavjud bo'lishi mumkin. Misol D. Surxondaryo viloyatidagi nogiron pensioner Sobir aka Surxondaryo viloyatining Denov tumanida yashaydi. U olim 6 yoshda va irguruh nogironligi bo'lgi sababli nogironlik pensiyasi oladi. Uning miqdori 1 million 100 ming so'm. Uning o'zi yolg'iz yashaydi va doimiy ravishda parvarishga muhtoj. Uning jismoniy holati doimiy ravishda shifokor nazoratida bo'lishini va qimmat dori-darmonlarni iste'mol qilishni talab qiladi. Surxondaryo viloyati nogironligi bo'lgan keksa yoshdagilar uchun maxsus muruvvat va saxovat dasturi mavjud. Ushbu dastur nogironligi bo'lgan shaxslarga nafaqat moddiy, balki maishiy yordamni ham o'z ichiga oladi. Sobir aka mahalla raisi orqali tuman ijtimoiy himoya agentligi bo'limiga murojaat qildi. Uning nogironlik guvohnomasi, pasporti va mahalla ma'lumotnomasi talab qilindi. Uning holati chuqur o'rganildi va unga har oyda 300 ming so'm miqdorida qo'shimcha nafaqa tayinlandi. Bundan tashqari unga har oyda bir marta mahalla tomonidan oziq-ovqat mahsulotlari yetkazib berish xizmati ham ko'rsatildi va yiliga 2 marta bepul tibbiy ko'rikdan o'tish imkoniyati berildi. Bu Sobir akaning hayotini sezilarli darajada yengillashtirdi. Dori-darmon sotib olishga va oziq-ovqat muammolarini hal qilishga yordam berdi. Bu misol shuni isbotlaydiki, ba'zi hududlar o'ziga xos ehtiyojlarga ega bo'lgan guruhlar uchun maxsus dasturlarni amalga oshiradi. Asosiy qism 2. Qoidadan istisnolar, qiyinchiliklar va nozik jihatlar. Bu qo'shimcha to'lovlar tizimi o'zining murakkab jihatlariga ega. Ba'zida oddiy ko'ringan qoida ortida bir nechta nozik nuqtalar yashiringan bo'lishi mumkin. Bu esa to'lovni olish jarayonini qiyinlashtirishi yoki umuman imkonsiz qilib qo'yishi mumkin. Keling, ba'zi istisnolar, uchraydigan qiyinchiliklar va nozik jihatlarni ko'rib chiqaylik. 1. Murojaat qilish jarayonidagi farqlar. Har bir viloyatda, hatto tumanlarda ham murojaat qilish jarayoni biroz farq qilishi mumkin. Ba'zi joylarda arizani to'g'ridan-to'g'ri mahalla fuqarolar yig'inida topshirish kifoya bo'lsa, boshqa joylarda davlat xizmatlari markazlari orqali yoki tuman pensiya jamg'armasi bo'limlari orqali murojaat qilish talab etiladi. Ba'zi rivojlangan hududlarda hatto elektron portal orqali onlayn ariza yuborish imkoniyati ham mavjud bo'lishi mumkin. Bu shuni anglatadiki, siz avvalo o'z hududingizdagi murojaat tartibini aniqlab olishingiz kerak. Noto'g'ri joyga murojaat qilish vaqtni yo'qotishga olib keladi. 2. Hujjatlar bilan bog'liq muammolar. Qo'shimcha to'lovlarni olish uchun talab qilinadigan hujjatlar ro'yxati ham hududga qarab farq qilishi mumkin. Eng keng tarqalganlari pasport, pensiya guvohnomasi, yashash joyidan ma'lumotnoma, propiska, bank hisob raqami rekvizitlari, oilaning daromadlari to'g'risidagi ma'lumotnomalar. Agar oila a'zolari birga yashasa. Ammo ba'zi hollarda sog'lig'i to'g'risidagi ma'lumotnoma, nogironlik guvohnomasi yoki kasallik tarixi ko'chirmasi. Yolg'iz yashovchi ekanligini tasdiqlovchi hujjat, oilaviy ahvoli to'g'risidagi ma'lumotnoma yoki uy-joy sharoitlari to'g'risidagi dalillar ham talab qilinishi mumkin. Agar biror hujjat yetishmasa yoki eski namunadagi bo'lsa, bu to'lovni olishni kechiktirishi mumkin. Masalan, agar sizning pasportingiz muddatini o'tkazib yuborgan bo'lsa, avvalo uni yangilashingiz kerak bo'ladi. Qoidalarning o'zgaruvchanligi. Bu dasturlar doimiy emas. Ular vaqti bilan o'zgarishi mumkin. Hududiy hokimliklar byudjet imkoniyatlaridan kelib chiqib, yordam miqdorini, qabul mezonlarini yoki hatto dasturning o'zini o'zgartirishi mumkin. Shuning uchun avvalgi yili sizga rad javobi berilgan bo'lsa ham, bu yil yana tekshirib ko'rishga arziydi. Yangi dasturlar ishga tushirilgan yoki mavjud dasturlarning shartlari kengaytirilgan bo'lishi mumkin. Aksincha, agar dasturga ajratilgan mablag'lar qisqarsa, shartlar qattiqlashishi ham mumkin. 4. Daromad chegaralari va ularni hisoblash. Eng katta nozik nuqtalardan biri bu oilaning umumiy daromadini hisoblashdir. Ba'zi hollarda faqat pensionerning pensiyasi hisobga olinsa, boshqa hollarda birga yashovchi barcha oila a'zolarining umumiy daromadi, jumladan ish haqi, boshqa nafaqalar, ijara daromadlari va hatto chet eldan yuborilgan pul o'tkazmalari ham hisobga olinishi mumkin. Bu juda muhim. Chunki ko'plab keksa yoshdagi odamlar o'z farzandlari yoki nevaralari bilan birga yashaydilar va ularning daromadlari qo'shimcha yordam olish huquqini bekor qilishi mumkin. Daromad chegaralari ham hududga va dastur turiga qarab farq qiladi. Bu shuni anglatadiki, Toshkent shahrida 1 million 800 ming so'm pensiya yetarli bo'lmasa-da, Qoraqalpog'iston Respublikasida bu miqdor yuqori hisoblanishi mumkin.
sizga tegishli hududning aniq daromad mezonlarini bilish juda muhimdir. 5. Byudjet cheklovlari, qo'shimcha to'lovlar va ijtimoiy yordam dasturlari asosan mahalliy byudjetlar hisobidan moliyalashtiriladi. Shuning uchun byudjeti nisbatan kamroq bo'lgan hududlarda yordam miqdori kamroq yoki qabul mezonlari qattiqroq bo'lishi mumkin. Masalan, Andijon viloyatida jami daromad o'rtacha bir kishiga 6 ming so'mdan oshmasligi kerak bo'lsa, Xorazm viloyatida bu chegara 5 ming so'm bo'lishi mumkin. Bu hududlarning ijtimoiy iqtisodiy rivojlanish darajasiga va moliyaviy imkoniyatlariga bog'liq. 6. Maxsus mahalliy tashabbuslar. Ba'zi tumanlar yoki hatto mahallalar o'z tashabbusi bilan qo'shimcha yordam dasturlarini joriy etishi mumkin. Bu ko'pincha saxovat va ko'mak jamg'armalari orqali yoki mahalliy homiylar hisobidan amalga oshiriladi. Bunday dasturlar haqida ma'lumotni to'g'ridan to'g'ri mahalla raisidan yoki faollardan olish mumkin. Bu nafaqat moddiy, balki xayriya, ko'ngilli yordam, uy joyini ta'mirlash, o'tin yoki ko'mir bilan ta'minlash kabi xizmatlar shaklida ham bo'lishi mumkin. Yer tizimini suiiste'mol qilishning oldini olish, davlat byudjetidan ajratilayotgan mablag'lar o'z o'rnida sarflanishi uch tizimda suiiste'mollikning oldini olishga qaratilgan choralar ham mavjud. Shuning uchun har bir ariza chuqur o'rganiladi. Oilaning moddiy ahvoli joyiga chiqib tekshirilishi mumkin. Hatto soxta ma'lumotlar taqdim etilganligi aniqlansa, yordam berish rad etilishi va kelajakda ham shu kabi dasturlarda ishtirok etish imkoniyati cheklanishi mumkin. Bu esa adolatli va shaffof tizimni ta'minlashga xizmat qiladi. Praktik tavsiyalar. Siz nima qilishingiz kerak? Endi esa eng muhim qismga keldik. Amaliy tavsiyalar. Siz o'zingizga tegishli bo'lishi mumkin bo'lgan qo'shimcha to'lovlarni olish uchun qanday aniq qadamlarni qo'yishingiz kerak? Ilk qadam o'z hududingizdagi ma'lumotni aniqlang. Avvalo, siz o'zingiz yashayotgan viloyat, tuman va mahallada o'limli yoshdan oshgan pensionerlar uchun qanday qo'shimcha ijtimoiy yordam dasturlari mavjudligini aniqlashingiz kerak. Qayerdan so'rash kerak? Mahalla fuqarolar yig'ini. Eng birinchi qadam o'z mahallangizning raisi yoki faollariga murojaat qilish. Ular sizga hududingizdagi mavjud dasturlar haqida birlamchi ma'lumot berishi, shuningdek keyingi qadamlar bo'yicha yo'l yo'riq ko'rsatishi mumkin. Mahalla raisi ko'pincha har bir oilaning ahvolini yaxshi biladi va qaysi idoraga murojaat qilishni aniq aytib beradi. Tuman qahar ijtimoiy himoya agentligi bo'limi. Bu tashkilot ijtimoiy himoya masalalari bilan shug'ullanadigan asosiy davlat organi hisoblanadi. Siz bu yerga to'g'ridan to'g'ri borib yoki telefon orqali qo'ng'iroq qilib 15 yoshdan oshgan shaxslar uchun mavjud bo'lgan qo'shimcha to'lovlar, ularni olish shartlari va talab qilinadigan hujjatlar ro'yxatini bilish olishingiz mumkin. Bu davlat xizmatlari markazlari DXM, ko'pgina ijtimoiy xizmatlar, jumladan ba'zi yordam turlari uchun arizalar DXM orqali qabul qilinadi. Siz DXMga borib, mutaxassislardan maslahat olishingiz va o'zingizning holatingizga mos keladigan dasturlar haqida so'rashingiz mumkin. Internet resurslari. Agar imkoniyatingiz bo'lsa, o'z viloyatingiz yoki tumaningiz hokimligining rasmiy veb-saytiga kirib ko'ring. Ba'zan bunday ma'lumotlar aholi uchun yoki ijtimoiy himoya bo'limlarida e'lon qilinadi. O'zbekiston Respublikasi Ijtimoiy himoya agentligining rasmiy sayti ham umumiy ma'lumot berishi mumkin. İlk qadam kerakli hujjatlarni yig'ish. Ma'lumotni aniqlaganingizdan so'ng sizga aytilgan hujjatlar ro'yxatini to'liq shakllantiring. Odatda quyidagilar talab qilinadi. Pasport nusxasi asli bilan birga, pensiya guvohnomasi nusxasi, bank hisob raqamingiz rekvizitlari, plastik karta raqami yoki depozit hisob raqami. Yashash joyingizdan ma'lumotnoma mahalla fuqarolar yig'inidan beriladi. Oilaning daromadlari to'g'risidagi ma'lumotnoma agar siz birga yashovchi oila a'zolari bilan yashasangiz, ularning daromadlari haqida ham ma'lumot talab qilinishi mumkin. Bu ish joyidan yoki soliq idorasidan olinadi. Ba'zi hollarda sog'lig'ingiz to'g'risidagi tibbiy ma'lumotnoma agar kasallik sababli yordam so'rayotgan bo'lsangiz. Yolg'iz yashovchi ekanligingizni tasdiqlovchi hujjat agar yolg'iz pensionerlar uchun dasturga murojaat qilayotgan bo'lsangiz. Hujjatlarning har birini diqqat bilan tekshiring va ularning muddati o'tmaganligiga ishonch hosil qiling. 3 arizani to'g'ri rasmiylashtirish va topshirish. Barcha hujjatlarni yig'ib bo'lgach, sizga aytilgan idoraga, masalan, DXM ijtimoiy himoya bo'limi yoki mahalla murojaat qiling. Arizani to'ldirishda e'tiborli bo'ling. Unda barcha ma'lumotlar aniq va to'g'ri ko'rsatilgan bo'lishi kerak. Siz o'zingizning ahvolingizni, moddiy ehtiyojlaringizni va nima uchun ushbu yordamga muhtoj
ekanligingizni qisqacha va tushunarli qilib bayon etishingiz kerak. Agar sizga yordamchi kerak bo'lsa, uni o'zingiz bilan olib boring. Arizangiz qabul qilinganligi haqida tasdiqlovchi hujjat, masalan, ariza qabul qilinganlik to'g'risidagi kvitansiya yoki qayd raqami bo'lishini unutmang. Bu keyinchalik jarayonni kuzatish uchun muhimdir. 4 qadam arizangizni kuzatib borish. Arizani topshirgandan so'ng uning ko'rib chiqilish muddatini so'rab oling. Agar belgilangan muddat ichida sizga javob kelmasa, yuqorida aytilgan idoralarga qayta murojaat qilib, arizangizning holatini so'rang. Ba'zi hollarda qo'shimcha ma'lumotlar yoki hujjatlar talab qilinishi mumkin. Shuning uchun tayyor turing. Sizga rad javobi berilsa ham, buning sabablarini aniq bilib oling va agar siz o'zingizni haqli deb hisoblasangiz, yuqori turuvchi tashkilotlarga shikoyat qilish huquqingiz bor. 5 qadam sabrli bo'ling. Bu jarayon biroz vaqt talab qilishi mumkin. Arizalar ko'rib chiqiladi. Oilaning moddiy ahvoli o'rganiladi va tegishli komissiyalar qaror qabul qiladi. Shuning uchun sabrli bo'lishingiz va tizimga ishonchingizni yo'qotmasligingiz muhim. Xulosa va yakuniy chaqiriq. Aziz do'stlar, bugun men sizga 15 yoshdan oshgan pensionerlar uchun hududlarda mavjud bo'lgan qo'shimcha to'lovlar haqida batafsil ma'lumot berdim. Ko'rib turganingizdek, bu nafaqat birgina milliy dastur, balki har bir viloyat, tuman va hatto mahalla darajasida o'ziga xos mexanizmlarga ega bo'lgan murakkab tizimdir. Bu ma'lumotlar sizning yoki yaqinlaringizning hayotini sezilarli darajada yaxshilashi mumkin. Uni shunchaki eshitib qo'yish bilan cheklanib qolmang, balki amaliy harakatlarga o'ting. O'z hududingizdagi imkoniyatlarni tekshiring va o'zingizga tegishli bo'lgan yordamni olish uchun murojaat qiling. Unutmang, bu sizning qonuniy haqqingiz va davlatimiz qariyalarga g'amxo'rlik qilishni o'zining ustuvor vazifalaridan biri deb biladi. Sizningcha, bu kabi hududiy yordam dasturlari qanchalik samarali ishlamoqda? Qaysi hududlarda bu tizim yaxshiroq yo'lga qo'yilgan deb o'ylaysiz? Yoki sizning o'zingiz bunday yordamlardan foydalanganmisiz? O'z fikrlaringizni, tajribalaringizni va savollaringizni izohlarda yozib qoldiring. Sizning har bir izohingiz boshqa tomoshabinlar uchun qimmatli ma'lumot bo'lishi mumkin. Videoni foydali deb bilgan bo'lsangiz, albatta unga like bosing va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Bu kabi muhim ma'lumotlarni sizga yetkazishda bizni qo'llab-quvvatlaganingiz uchun rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha o'zingizni va yaqinlaringizni asrang.